davam içindeki o kış şekilde üniversiteyi inskipleri insanın hayatını kaç yıl uzaklaştırıp beraber. Mesela katta kolyamız, hiç okusunlar mesela o kıştan yıkılıyor, haydar gitken dedim, derecesi girişken. Tushunarli. Bunga ham ikki xil qarash bor, do'stim. Birinchisi bir qarash, ikkinchi qarash inkor qilmaslik kerak. Ya'ni o'qishga kirish muvaffaqiyat kaliti emas degan xulosa. Ya'ni mana Steve Jobs erishgan-ku yoki bo'lmasam Zuckerberg o'qimagan-ku oxirigacha erishgan-ku degan narsa, bu o'qimaslik kerak degan xulosani chiqarmaslik kerak. Ya'ni bu ommaviy targ'ibotga aylanmaslik kerak. Mana Steve Jobsdan o'rnak olinglar, shuning uchun o'qimanglar deyish noto'g'ri. U o'rnak bu juda ham nima deydi, sanoqli misol, istisnolar xolos. U nima uchun bizaga u misol nimani berishi kerak? Mabodo o'qishga kira olmay qolsang ham, hayoting tugamadi, siz aytganing, hayoting tugamadi degani uchun. Lekin bu o'qimaslik kerak degan xulosa emas. Muvaffaqiyatga erishgan dunyodagi misol uchun 100 ta milliarder bo'lsa, aytaylik, shuni o'qimaganlari 10 ta ham chiqmaydi. Ya'ni o'qimasdan milliarder bo'lganlari misoli juda kam, barmoq bilan sanarli. Lekin katta qismi bu o'qiganlar, katta-katta zo'r joylarda o'qib, ilmli bo'lib, shu ilm bilan o'ziga yarasha muvaffaqiyatga erishganlar soni 90% turadi. Balkim 10% o'sha o'qimaganlar ham bordir. Shuning uchun birinchi xulosa, albatta o'qish kerak. O'qish bu muvaffaqiyat kaliti, lekin mabodo institutga kira olmay, universitetga kira olmay qolsa ham bu fojia degani emas. Nega? Chunki o'qish degani bu institutda o'qish degani emas. Ya'ni o'qishni yagona joyi bu universitet, institut emas. Institut, universitet yuzlab variantlar kabi bitta variant, ya'ni odamga bilim beradigan bitta joy. Lekin sizda yana 99 ta joy bor. Masalan, o'zingiz internetdan o'rganishingiz mumkinmi? Mumkin. O'zingiz ustozdan o'rganishingiz mumkinmi? Mumkin. Mahallangizdagi temirchidan o'rganishingiz mumkinmi? Mumkin. Sartaroshga borib shogird tushib, ilm-ku bu ham, to'g'rimi? Soch olish ham ilm bu. Bu katta narsa. Mumkinmi? Mumkin. Dadangiz yonida taksi, misol uchun, mashina haydab o'rganib, halol rizq taksichilik bilan faoliyat yuritsangiz, bu ham ilm. Mumkinmi? Mumkin. Biz shunaqa bo'lib qolganmizki, ilm deganda faqat universitetni tushunamiz. Yoki muvaffaqiyat, pul topish deganda faqat diplomni tushunamiz. Mana shu fikr noto'g'ri. Ammo ilm olish kerak. Qayerda bo'lsa ham, qanday bo'lsa ham. Siz bitta eshik yopilgan bo'lsa, keyin eshikka boring, bo'ldi shu. O'shaning uchun biz bu narsadan nima deydi, qochishimiz kerak. Bittagina buni asosli joyi bor, axir fikrim oxirida aytaman. Nega bizda, lekin bizda jamiyatda bunchalik diplomga yopishgan? Chunki O'zbekistonda davlat sektorini ulushi juda ham yuqori. Ya'ni umumiy ishchilar sonini juda katta qismi davlat tashkilotlarida ishlaydi. Chunki xususiy biznes, xususiy sektor hali juda unaqa gullab yashnab ketmadi. A davlat esa diplom so'raydi. Shuning uchun bizni miyamizga singib qolganki, diploming bo'lmasa ishlolmaysan degan. Buni ham tagida qandaydir haqiqat bor aslida. Chunki ular ham osmondan olib bunaqa demayapti. Shu jamiyatda yashagani uchun ko'rgan. Lekin mana xudoga shukur, biznes bizda rivojlansa, xususiy sektor rivojlansa, o'zini biznesi bor, biznesini ochgan, misol uchun bir odam, bir biznesmen deb tasavvur qiling, sizni diplomingizga qaramaydi. Sizni qo'pol qo'yayotgan diplomingizni tupurib qo'ygan joyi bor. Agarda bilimingiz bo'lmasa, o'sha kuniyoq sizlar Garvardni tugatib kelgan bo'lmaysizmi? Kechirasan, menga ziyon beryapsan deydi. Lekin umuman diplomi yo'q, lekin aqlli, farosatli qo'lida ish keladigan bo'lsa, o'sha biznesmen sizni qo'yib yubormaydi. 20 ming oylik berib bo'lsa ham ishlab qoladi. Bu jamiyatda bu miyasidagi qotib qolgandan qachon qutulamiz? Qachonki xususiy sektor rivojlanib ketish kerakda, bilimga qarashni boshlash kerak. Agar davlat sektori juda yuqori bo'lib turaversa, biz baribir byurokratiyadan, diplomdan, qog'ozdan qochib keta olmaymiz.